assalomu alaykum obunachilar kanalimizga takror xush kelibsizlar xudo xolasa bugun yana bir yangi vakansiyalarimiz bor albatta <laughs> ko'pchilik ya'ni bu e, so'rashyapti şey albatta Hali ko'p vakansiyalar juda ham ko'p haqiqatdan kanalimda xilma xil hıl vakansiyalar bor lekin afsuski insonlar e, yana bir yangi vakansiyalarim bormi aka e, polsha tomonlarda deb so'rayotgan insonlar ko'p mana shularga yana albatta qo'limda hozir to'rtta yangi vakansiyamiz bor e, mana shu vakansiyalarni albatta sizlarga tanishtirib o'taman tanishtirmasimizdan oldin doimgidek yana azizlar kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlikni unutmanglar va azizlar bundan tashqari mana shu bizga agar mana shu vakansiyalar uchun murojaat qilmoqchi bo'lsalaring yana doimgidek mana shu telegram gruppamizdan sayohat olami gruppamizdan va e, instagramdan Iı, va bundan tashqari wow app programmasidan doimo ma aytamanki mana shu wow app programmasini mana shu videoni sarlavhasiga bir qo'lingizni tekkizsalaring albatta tagida wow app сылкam bor to'g'ridan menga mana shu wow appni dovlan qilib olib ya'ni yuklab olib va mana shu ссылкadan to'g'ridan kiradigan bo'lsalaring to'g'ridan meni o'zimni nimamga profilimga kirasizlar shu yerdan ham gaplashsa bemalol bo'ladi va albatta bu wow app programmasi pul qozontiradigan e, doim doim aytib o'taman ja unaqa oshcha darajada bir ko'p qozontirmasa ham ozgina bo'lsa ham mana shundan bir pul qozonib turasiz hamda xo'p azizlar asosiy mavzuga keladigan bo'lsak asosiy mavzu bugungi kunda svarka ya'ni svarchiklar haqiqatdan bizni o'zbekistonda juda judam ko'p svarchiklar bor svarkaga qildirayotgan приглашение qildirayotganlar bor edi biz bu vakansiyalarni almashtirdik ya'ni yangi vakansiya qildik chunki ba'zi bir uh, eski vakansiyalarimizda albatta haligi atkazi ham bo'lib qolayotganligi sababidan chunki e, eski firma odam e, juda judayam ko'p chaqirganligi sababidan hozir yana bir yangi vakansiyalar topganmiz mana shu yangi vakansiyalar bilan davom etyapmiz xudo xohlasa bu ham bizga mana shu svarchiklik e, vakansiyasi bugun xudo xohlasa mana shu videoda sizlarga ikkita vakansiyani aytib o'taman xudo xohlasa ertaga yo ya, indinga yana ikkita yangi vakansiya bundan tashqari yana albatta boshqa vakansiyalarimiz ham judayam bir ko'p keladi hali boshqa boshqa davlatlardan ham xudo xohlasa chexiyadan e, ham alloh nasib qilsa bir yo'llar bo'lib qolsa bularni ham xabarini beraman svarka ya'ni e, svarka vakansiyasi bu ya'ni svarchiklar albatta kerak bo'ladi ish haqqi soatiga yigirma besh zilotdan ya'ni ba'zilar aytadi de, aka deydi nima deydi de, endi de, ko'pchilikni de, ko'rib qolaman ya polshada deydi de, o'n to'rt o'n besh zlot o'n olti ishlaysiz deygiz mana misol yigirma besh zlotlik yigirma yetti zilotlik vakansiyalarimizni ichida ko'pini bunday olib qaraydigan bo'lsangiz mana shunaqa nimalar ham bor ya'ni oyligi yaxshi bo'lgan albatta bu ham haligi qo'lingizdan hech nima kelmaydigan bo'lsa albatta mana shu nima deydi haligi o'n olti o'n yetti o'n sakkiz zlotli ishlar ham bor yo'q emas lekin bizni vakansiyalarimizni ichida eng kami o'n sakkizdan boshlab o'n to'qqiz shu tepaga qarab chiqib ketadi to yigirma ye yetti zilotgacha bor oyiga ikki yuz oltmish ikki yuz sakson soat ya'ni ish e, ish soati mana shuncha oyiga mana shuncha ishlashlingiz mumkin ya'ni zilot qancha zilot bo'ladi degan bo'lsalaring oyiga 6500 7000 zilotgacha oylik olasizlar bundan xabarlaring bo'lsin ya'ni bu degani dollarga hisoblaydigan bo'lsak bir yarim ming bir dollar bo'ladi yotoqxonalari bepul 400 450 zilot ya'ni 100 dollar atrofida kommunal to'lovi bor buni ham ish vakansiyalari bo'yicha ya'ni doimgidek aytamanki albatta bizga yana shu telegram gruppamizdan instagramdan va wow vou updan bizga bog'lanishlaring mumkin ikkinchi vakansiyaga o'tadigan bo'lsak azizlar ikkinchi vakansiyamiz <laughs> mahsulotlarni qadoqlash ya'ni pishloq kolbasa va zagskalar mana shularni qadoqlash e, nimasi zavodi ya'ni fabrikasi shartlari maoshi o'n sakkiz zilodan mana hozir aytib o'tgan edim eng kami mana shu 18 sakkiz zlotlik ishlar 18 sakkiz zilotdan oyiga ish soatiga qarab ya'ni ish soatiga qarab 900 1100 dollar atrofida oylik olasiz albatta bu ham vaqtinchalik buni yani ham bilinglarki haligi ko'pchilik bor bizni o'zbeklarimizni juda ko'pchiligi borki hozir mana hattoki o'zimiz chaqirayotgan insonlar ham keladi ketib boshqa bir haligi nimalarga ketibyuboryapti yani endi bularga bizni qo'limizni haligi uzatishlik nimamiz yo'q agar kelib turib mana shu firmada ishlaydigan bo'lsa zamoni kelib aka bizni id kartamiz yo boshqa narsamiz yo bir ishimdan nima qilmadim hech bo'lmasa bir olti oy yetti oy ishlash kerakda ishlamasdan ko'pchilik bor albatta o'zimiz chaqirayotgan insonlar ham ishini tashlab qo'yib qancha gapirsak sabr qil shu yerda desak ham tashlab qo'yib ketyapti bilaman albatta ularni ishi yurishmaydi men buni yuzda yuz bilaman ishlari yurishmaydi zamoni kelganda ertaga haligi nima deydi vizasi tugaganda id kartasi nima bo'lganda bu albatta bular yana bizga chiqadi ana shu vaqtlari ya'ni biz ortiq bu insonlarga yordam qila olmaymiz. vaqtinchalik bo'lsa ham toyinki id kartasini olguncha mana shu ishda işte, ishlab turishlik ya'ni zarur majburiyatida ertaga yana chiqib ya'ni yoki yani bo'lmasam majbur bo'ladiki 1 yildan keyin oyligi tugagan nima deydi vizasi tugagandan keyin bu insonlar baribir ham haligi nima deydi nelegal bo'lib qoladi ertaga deportini uradi shu deport bo'lib darvadar bo'lib yuraveradi nelegal bo'lsa birov ish bermaydi shuning uchun ham azizlar iloji boricha kelayotgan insonlarga doimo men tavsiyam kelgandan keyin toyinki aydi kartangizni olguningizcha id kartani olib olgandan keyin mayli o'zingiz bilasiz xohlagan yo'lingizga qarab keting bu bir maslahat men men uchun faqat ya'ni nima deydi men uchun shaxsan qizig'i yo'q siz kelasizmi yevropaga kelmaysizmi kelib turib ham boshqa bir firmaga o'tib ketasizmi shaxsan men uchun umuman qizig'i yo'q u narsa bu narsani lekin o'zlaringni foydalaring uchun buni aytib o'tyapman ho'p ish vaqtlari sakkiz o'n soat bo'ladi buni ham xabarlaring bo'lsin birinchi smenda maksimal olti yarimdan boshlaydi toinki soat 3-5 vaqtlarigacha mana shuncha ya'ni, yani nimalar bor ertalab soat 8 dan boshlaydigan bo'lsalaring yo 3 gacha ishlaysizlar peshindan keyin yoki bo'lmasa mana shu 5 beshgacha ham ishlash mumkin ya'ni bu smenlik ishlar albatta birinchi smena mana shunday ikkinchi smenda soat 4 dan boshlab 10 o'ngacha geçe. kechasi soat 10 o'ngacha ishlanadi bir marta ya'ni o'n besh daqiqadan tanaffusi bor bundan ham xabarlaring bo'lsin haftada besh e, kun shanba kunlari ham ba'zan ish kunlari bo'lib qoladi ho'p ish nimadan iborat deydigan bo'lsalaring mahsulotlarni kichik e, plastik idishlarga qadoqlash pishloq salyami zaytun va salatlar ekan ya'ni qilinadigan ishlar mana shularni qadoqlaniadi ya'ni albatta paketlarga qutilarga solib nima qilinadi bundan tashqari ish joyini tozalash har kuni bir ikki soat smena oxirida yani, sakkiz o'n soatlik ish jadvaliga kiritilgan mana shu o'zizni ishlayotgan ishingizni iş bir soatlik ya'ni tamizligi ya'ni tozaligi bo'ladigan bo'lsa alohida mana shu o'n soatni ichida to'qqiz soat ishlaydigan bo'lsangiz bir soat mana shu e, nimalar tozalanadi yoki bo'lmasam sakkiz soat ishlaydigan bo'lsalaring bir soat erkaklar uchun jarayonlar mahsulotni mahsulotlar ustida ishlash ya'ni kichik idishlarda zakazlarni o'rash tovarlarni qutilarga solish qutilarga qadoqlash harorat sovuqligi mana shunday bir plyus o'n plus o'n ikki darajada ishlaysizlar bundan ham xabarlaring bo'lsin hop ish kiyimlar bepul beriladi o'zingiz issiq ich kiyim olb oling albatta kelayotgan insonlar o'zlaringda albatta bir kelayotganda sumkalaringga solib bu narsalarni olib kelinglar Uh, tibbiy ko'rik yani, uchun maoshdan bir yuz ellik zilo ya'ni o'ttiz besh dollar ushlab qolinadi sizlarni shu tibbiy ko'riklaring uchun doimo misla ertaga kasal bo'lib qolishlaring bor boshqa bo'lib qolishlaring shu больницаga borishlaring bor u bu nima bo'ladigan bo'lsa mana shu ishni ustida shundan ushlab qolar ekan bundan ham xabarlaring bo'lsin yosh chegarasi qirq besh yoshgacha pisel bo'lishi shart bu vakansiya uchun yotoqxona mavjud emas sizlarga albatta yotoqxona berilmaydi o'zingiz yotoqxona topasiz sizga bu uchun yana qo'shimcha haq beriladi ya'ni yoziladi bundan ham xabarlaring bo'lsin albatta uyni misol boshqa bir yerda nima qiladigan bir az bo'lsalarng biroz ko'proq sizlarga beradiki yordam bo'lsin deb vakansiyalar bo'yicha albatta yana doimgidek bizni gruppadan sayohat olami gruppamizdan va instagramdan va wov app programmasidan xudo xohlasa mana shu videoni ostiga qo'yganman silkani kirib bemalol menga to'g'ridan ham muloqot qilishlaring mumkin bu orada yana ıı, telegram gruppamizda xudo xohlasa vaqtimga qarab turib endi nima deydi menda ham haligi instagramda yozayotgan ko'p tik tokdan boshqa yerdan boshqa juda judayam o'zimga yarasha ishlarim ko'p shuning uchun ham haligi kecha adminlarimiz aytib qolib shu zoir aka -e, o'zingiz ham bir bir kirib turmasangiz bo'lmaydi aka deb shunaqa dedi xudo xohlasa e, mana shu haftadan boshlab xudo xohlasa bir bir ıı, haftada bir ikki yo bir marta yo ikki marta mana shu telegramdan jonli efir ham ochib turamiz ya'ni albatta kirishlaring kirishlaringni tavsiya qilaman hech e, bo'lmaganda yana bir soat yo bir bo'lmasam bir kun oldin xabarini berib qo'yamiz kimda kim, kim savollari bo'ladigan bo'lsa telegramdagilar bemalol chiqib meni o'zimga yana telegram guruhimizdan chatdan ya'ni muloqotga chiqishlaring mumkin Hammalaringizga alloh rozi bo'lsin azizlar kanalimizda yangi bo'lsalaring yana takror aytamanki kanalimizga ya'ni kanalimizni kuchlalishligi uchun obuna bo'lib qo'yishlaringizni sizlardan so'rayman Alloh panohiga bo'linglar yana keyingi videomizda xudo xohlasa yana ikkita vakansiyamiz bor mana shu vakansiyani albatta sizlarga yetkazaman Alloh panohiga bo'linglar sog' salomat bo'linglar